Xo'p, O'shcha. Bugun ana dadam yo'llar kelganmiz a. Mana bugun O'sh, Zavancha, Kimsan Alafsoni ham olib kelganmiz a. Jonim akam, ana. Ha? O'shda bugun faqat 5 ten to'p qo'ydim, lekin bugun. Qozonchani qarang, Buni qozonchani hidini qarang, hidini qarang. Qarang. Kelasiz. Pulga nima yeysiz? Keling, ta'mini ko'rib maza qilasiz. Keling, ko'pligiga qarang. Voy, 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 voy. Hozir biz Alafson akamiz bilan bitta-bitta oshni ham uramiz aka, tamchasini ham Nasib ko'ramiz. inshaalloh, inshaalloh. Hozir yo'g'ini ham nima qilamiz? Mana dadam yo'llar keldik. Manzil aytib to'shib nima deyiladi? Manzil, xo'sh, Buxoro, Gorgaz, Детский зубной mana bu tomonga, Saodat kafedan kelishga, Xan restoranni biqiniga o'zi plakatcha bor, O'sh. O'sh sofi. Kelaverasizlar bemalol. Hamma shira, o'zi akam bilan. Ha, o. Ana, qana, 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 qana. Ha, jonim akam. Bitta-bitta qoqamiz hozir. Tamam.